Aziz kuzatuvchilarim, Telegram kanalimda mana bunaqa ekran заставка lar bilan bo'lishganman va natijasini yuborganlar. Aynan shu olcha gul ekran заставка sini joylab, холодильник olishni niyat qilgan ekanlar. Telefon ekran заставка sini qo'yib, 10 kundan keyin natijalarni ko'ribdilar. Judayam xursand bo'ldim bu natijalarni o'qib va kanalga yana shu ekran заставка ni joylashtirdim. Mana bu esa yana bitta mijozimizdan, Koreya fuqarosi. Bu mijozimiz bolajonini bog'chaga joylashtirishga qiynalayotgan ekan. Aynan shu ekran заставка sini foydalangan ekanlar. Telegram kanalimizga tezlikda a'zo bo'lib olsangiz, ekran заставка larni topish degan tugmaga bossangiz, 160 dan ortiq har qanday orzungizni amalga oshirishga qaratilgan ekran заставка larga ega bo'lasiz va foydalanish qoidasi ham berilgan. Tezlikda kanalga a'zo bo'ling, chunki bugun faqatgina bepul доступ ga qo'yilgan ekran заставка larimiz aslida sotuvda. Kanalimizni topish uchun Telegram platformangizga xuddi shunday qilib Sevara 369 deb yozasiz va mana bizni asosiy kanalimiz linkini mana shu yerdan topasiz mana. Bu asosiy kanal emas, mana заявка yuborasiz, подать заявка ga kirasiz va siz asosiy kanalimizga ulanasiz.